bitti okutucu iki defandan ders verir mümkün. Kimya, biyoloji ya ki fizika, informatik ya. Unusu yok, bunusu da mutakas olup durup iki defandan hem paralel ders otuşu mümkün. Bu cereyanda onları da atestasyon otkızış masalası kendi halkınlarında. Merhamet Safarlı. Savol için rahmet. Albatta bu tabii halat. Bu halat aynı sıcudu. Kışlak mekteplerde cüde kop kuzatılardı. Çünkü o şey okutucu yetişmezliği münasebatı bilen. Okutucular avalan var. O'qituvchi yetishmasligan bo'lsa-da, lekin o'rnatilgan tartibda o'sha fandan dars berish huquqiga ega bo'lish kerak. Bu albatta diplomi yoki shu fandan qayta tayyorlovdan o'tgan bo'lish kerak. O'sha diplomi yoki qayta tayyorlov bo'yicha ega bo'lgan fanlardan har bir bo'yicha, ya'ni alohida-alohida attestatsiyadan o'tib, malaka toifalarini ham alohida-alohida belgilash bu nizomda ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni kimyo biologiya o'qituvchisi bo'ladigan bo'lsa, kimyo fanidan alohida attestatsiyadan o'tib alohida toifa olishi mumkin kerak va biologiya fanidan ham alohida o'tib, alohida attestatsiyadan o'tib alohida toifalar olishi kerak bo'ladi. Sababi o'qituvchi bir nechta fandan dars berganda bitta fandan yutuqlari yaxshi bo'lishi mumkin, o'zining ustidan juda yaxshi ishlagan bo'lishi mumkin, lekin ikkinchi fandan demak o'sha yutuqlari unchalik bo'lmasligi mumkin. O'zining ustida ishlashi kerak bo'lishi kerakdir. Shuning uchun ham shu tartibda o'sha narsa ko'zda tutilganki, diplomidagi yoki qayta tayyorlovdagi mutaxassisliklari bo'yicha alohida-alohida attestatsiyadan o'tishi va toifalar olishi belgilangan. Toifani faqat o'qituvchining o'zi uchun emas, o'sha fan nuqtai nazaridan har biriga alohida-alohida beriladi. Har bitta fan bo'yicha alohida beriladi.